Qashqadaryo viloyati statistika boshqarmasi bilan birgalikda hamkorligida Muborak gazni qayta ishlash zavodida ajoyib bir tadbir tashkil etildi va o'tkazildi. Ushbu tadbirda prezidentimizning farmoniga asosan 2026-yil 15-yanvardan 28-fevralgacha O'zbekistonda aholi va qishloq xo'jaligini umummilliy ro'yxatga olish to'g'risida o'tkazildi. Va shu jarayon haqida tushunchalar berib borildi. Aholi va qishloq xo'jaligi yerlarini umummilliy ro'yxatga olish yurt taraqqiyoti uchun muhim jarayondir. Aholi va qishloq xo'jaligi yerlarini umummilliy ro'yxatga olish bu mamlakat miqyosida o'tkazilayotgan muhim tadbirdir. Maqsad aholining soni, tarkibi, yashash sharoiti, bandligi, shuningdek qishloq xo'jaligi yerlaridan foydalanish holati bo'yicha aniq va ishonchli ma'lumotlarni to'plashdir. Ushbu ma'lumotlar keyinchalik ijtimoiy-iqtisodiy siyosatni rejalashtirishda asosiy manba bo'lib xizmat qiladi.